JAC mashinasini olib qo'ygan, запчасть ga qiynalib yurgan obunachilarga alangali assalomu alaykum deymiz. Endilikda запчасть da hech qanday muammolar yo'q. Aynan sizga запчасть magazindan video qilishga qaror qildik. JAC M3 deysizmi, M4 deysizmi, Sunray deysizmi, X8 deysizmi, T8, T9 pikap deysizmi, xullas, JACni har qanday turdagi modellarga har qanday запчасть lar topsangiz bo'ladi. Mana bunday дуга lar deysizmi yoki bamper deysizmi, mana bu yerda turgan stop faralar, bamperlarimiz, undan tashqari mayda chuyda detallarigacha bemalol topsangiz bo'ladi. Akalar, bu запчасть magazinni bekorga reklama qilmayapman. Eng arzon, eng samarali holatda bemalol 12 ta viloyatga доставка qilib berish imkoniyati ham mavjud. Ishonchli nomer bo'lgani uchun, ishonchli olgan odam bo'lgani uchun sizlarga ilinyapman, akalar. Har qanday turdagi запчасть lar bemalol topsangiz bo'ladi. Nomer qoldirib qo'yamiz. 90 829 27 27 nomerlarga bemalol telefon qilsanglar, Aziz aka javob berishadi. Har qanday запчасть lar bemalol telefon, Telegramda yozasiz. Mana bu запчасть dan kerak desangiz, запчасть lar bemalol topib berishadi. Ressor deysizmi, задний мост deysizmi, mana bu yerda bamper deysizmi yoki bo'lmasa полик lar. Hozirgi kunda JAClar har qanday turga bonus sifatida mana полик lar beryapmiz. Полик olishi shart emas. Agar mabodo sizga полик eskirgan bo'lsa, yangilamoqchi bo'lsangiz, mana bunday xohlagan modelingizni полик lar ham qilib berish imkoniyati bor. Mana bu yerda esa tom qismlari, adashmasam, tom qismlari, kuzov detallar полностью xohlagan turdagi запчасть ni bemalol topsangiz bo'ladi. JACni запчасть i oldinga nisbatan ancha arzonlab ketdi. Bundan ham arzonlashni xohlasangiz, videoga ko'proq layk bosib, do'stlarga jo'natib qo'ying. Xudo xohlasa, sizlar uchun xizmatdamiz, akalar. Joninglar sog' bo'lsin. Inshaalloh, hammalangga shunaqa moshina olmagan bo'lsangiz, moshina olishni nasib ro'za aylasin, akalar. Sog' bo'lasizlar. Bizni adresni tushuntirib qo'yaylik bitta. Keling. Joyidan borib olaman deganlar akalar uchun, xudo xohlasa, lokatsiyamiz Sergeli мост. Mana bu Sergeli мост dan tushib kelishingizda Qumari мост ga yetmasdan o'ng qo'lda joylashgan bo'ladi. Yoki bo'lmasa Qumari мост dan keladigan bo'lsangiz, BYD salondan o'tasizda, разворот bor, разворот dan shuni orqaga qaytadigan bo'lsangiz, mana bu metan заправка ga kirmasdan kichkinagina magazindamiz, akalar. Yonimizda Zafran restoran. Zafran restoran shuni o'tganingizda o'ng qo'lda joylashgan bo'ladi. Pastda nomerlar, lokatsiyalar tashlab berishadi. Chiroyli holatda kutib olish va eng arzon narxlarda запчасть yetkazib berish bilan shug'ullanishadi. Bemalol qo'rqmasdan telefon qilinglar. Ishonchli nomerlar. Agar siz viloyatda bo'lsangiz ham ishonib bemalol telefon qilib, to'lovlar amalga oshirib, xudo xohlasa, aynan 829 27 27 nomerlarga telefon qilib, aytilgan karta raqamlariga pullar o'tkazib, bemalol to'lovlar amalga oshirib, доставка qildirsangiz ham bo'laveradi. 12 ta viloyat, aytganimdek, доставка larimiz bor. Hammalarga rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Moshinalar yaxshi kunlarga xizmat qilsin, akalar.